Topganingizdan tez ovoz chiqarib ayting. Qani siz tez hisoblaysizmi, men tez hisoblaymanmi? Bizning bu videolarimizni ko'rayotgan kishilar juda ham oddiy narsalar-ku deb yozishganlar ham ko'rdim kommentariyada. Sizlar boshlang'ich sinf o'qituvchi bo'lasizlar-da. Darsimiz ham metodika, matematikani o'rgatish metodikasi. Bilgan narsalarni qanaqadir bir boshqacha bir yangi usullar bilan o'rgatish va o'quvchida shu fanga nisbatan qiziqtirish, oshirish bu sizning san'atingiz. Yaxshi o'qituvchi bilan yomon o'qituvchi nimasi bilan farq qiladi? Ikkolangan bilimi zo'r bo'lishi mumkindir. Qaysini metodikasi zo'r bo'lsa, bolalar uchun u yaxshi o'qituvchi. Tasavvur qilyapsizmi? Demak, oddiy narsani 3/4 ni bitta o'qituvchi 3/4 12 yodlab ketish mumkin. Bittasi uning qayerdan kelganini tushuntirib berish mumkin-da. Tushuntirib bera olgan o'qituvchi bu metodikasi yaxshi o'qituvchi hisoblanadi. Kalkulyatorni ochib tayyor turing. Hozir men doskaga 2 xonali son yozaman. Shu sonni 5 ga ko'paytiraman. Qani bu kishi kalkulyatordan birinchi hisoblaydimi kalkulyator bilan, men oldin hisoblaymanmi? 2 xonali son yozaman. Kelishdiki, tayyormisiz? Bo'lmasam o'quvchilar qarab turingizlar, boshladik. 86 ni ko'paytiramiz 5 ga. 430. Siz ovoz chiqarib ayting. Men sizni mendan oldin bo'lishga harakat qiling. Kelishdiki, topganingizdan tez ovoz chiqarib ayting. Qani siz tez hisoblaysizmi, men tez hisoblaymanmi? Boshladik. Demak, 48 ko'paytirilgan 5 240. Kim birinchi aytdi? Qattiqroq. Boshladik demak. Yana boshqa yozaman. Kelishdiki, necha yozaman? Mana tavakkal yozaman. E'tibor bering, juft yozayapman. 26 ko'paytirilgan 5 130. 130. Kim birinchi? Ya, boshqatdan yana bir marta sizga shans beramiz. Tez ayting. E'tibor bering, juft son yozayapman, ha? 1 2 3. Demak, 64 ko'paytirilgan 5 320. 320. Ya, ulgurmayapsiz-ku. Demak, yaxshi. Mana bu narsani bir qiziqarli fakt edi. E'tibor bering, qanday topayapman, qarang. 2 xonali son yozilyapti, ko'ryapsizmi? 64. Yoki mana 86 ni qarang. Necha ko'paytiryapman? 5 ga. Qarang, 8 ning yarmini oling. 6 ning yarmini oling. 3 orqasiga 0 yozing, javobi chiqadi. Mana boshladik. 48 ni 5 ga ko'paytiryapman. Yarmi 0. To'g'ri kelyaptimi? Yarmi 0. To'g'ri kelyaptimi? Yarmi 3, buning yarmi 2 va 0 yozib qo'yapman. 320. To'g'ri kelyaptimi? Qani birorta son hisoblab ko'raylikchi, o'zingiz ayting. 2 xonali juft sonlar bo'lsin, ikkalasi ham. Masalan, 80 necha? 84. Demak, qanday qilar ekanmiz? Buning yarmi 4, buning yarmi 2, 0 yozar ekanmiz.